Assalomu alaykum. Bu mening onam ko'rsatuv ijodkorlari. Ayol kishi farzandini ilk marotaba qo'lga olganda onasining qadriga yetsa, biz erkaklar boshimizga ish tushganda yoki og'ir dardga duch kelganimizda qanchalik qiyin bo'lishini his qilamiz. So'nggi yillarda men ham ana shunday kunlarni boshimdan kechirdim. Faqatgina onajonim menga dalda berishga kuch topoldilar. Menga ham imkon bersangiz, onajonimga ko'rsatuvingiz orqali o'z tashakkurimni bildirmoqchiman. Toshkent viloyati Nurafshon shahridan Mirzazimov Dilshod. Assalomu alaykum Dilshod aka, studiyamizga xush kelibsiz. Dilshod aka, bilasizmi, men bu ko'rsatuvni qanaqa kayfiyatda demaymanu, mana kayfiyatda deylik, tayyorlayman. O'zim ham onaman, o'zim ham farzandman. Ham farzand bo'lib bu ko'rsatuvni tayyorlayman, farzandlarni ko'zi bilan, bolani ko'zi bilan, ham ona bo'lib. Chunki 3 ta farzandim bor, eng katta farzandim o'sha balog'at yoshida. Eng qiyin payt ularni. Sizchi, juda ham kamdan kam bizga o'g'il bolalar murojaat qiladi, unaqa ko'p emas va sizni yoshingizda deyarli yo'q. Endi o'z xabaringiz bor, erkak kishi ertalab ketib, kechqurun kelish, ko'chaning odami. Shunaqa paytlarda haligi o'zing yakka yolg'iz ko'radigan ko'rsatuv. Tanholikda hech kim xalaqit bermaydigan, masalan, onangga qilgan xatolaringni, masalan, oning uchun qilgan xizmatlaringni baholaydigan narsa. Lekin bizni bilasizmi, hali onamizga qiladigan xizmatimizni baholash darajasiga yetmadik deb o'ylayman. Taqdiri juda ko'p sinovlarga bardosh berdim. Juda ko'p sinovlarga uchradim. O'tdim. Nega avvalo xudo, chunki orqamda 2 ta tog'im bor, onam bor, otam bor. Onangiz, otangiz bo'lsa taqdiri hamma sinovlardan o'tar ekan. Siz bugun bo'lmasa erta bo'lmasa indin asosiy sabr qilishingiz kerak. Farzandlik bo'ldim, bilasizman, farzandni ota-ona uchun qadrliligini birinchi farzandimni yo'qotganimda bildim. Birinchi farzandim tug'ilgandan keyin bir kun o'tmay olamdan o'tdi. Ana shunda men ota-ona uchun farzand qanaqa qadrliligini farzandni yerga qo'yish osonmasligini o'shanda sezdim. Behisob shukr onam bor ekanlar. Menga ancha dalda berdilar. Bolam, Xudoim buni to'ldiradi. Bular behisob shukr Xudoim to'ldirdi o'rnini. Orqamga ketib farzandlarim bor. Undan keyin mana kenja toyim ayni onam bilan safar bilan Moskva shahriga ketganlarida biz kichkina qizimni bilib qoldik, ikki qulog'i eshitmasligini bildik. Endi bilasizmi, bu qizga kichkina go'dagingiz sizni ovozingizni, masalan, eshitmasligi, masalan, ertaga siz bu qizdan oyida degan so'zni eshitmasligingizni taqdiringizda, kelajagingizda bu qiz kelajagi qanday bo'lishini tasavvur qilish juda ham qiyin narsa ekan. Onamlar yo'qlar, onamlarga bildirmadik. Xudoim shu sinovini berdi, shu sinovga sabr qilganimdan mayli, o'sha farzandimni mana davlatimiz tomonidan bolaga ajratilgan fond tomonidan juda ham og'ir operatsiya qilinib shu qizim eshitadigan bo'ldi. O'sha qizimni buvi, oyi, ada degan gaplarni eshitishniki nasib qildi. Hamma narsani tegi sabrda ekan. Endi o'shanda bilasizmi, men nimaga katta iqror bo'ldim, Shoiraxon, Xudoim olgan farzandlarini o'rnini to'ldirar ekan. Lekin oningiz olib qo'ysa nima qilasiz? Bu to'ldirib bo'lmaydigan xilqat menimcha-da. Onangizni o'rnini Xudoim ming o'sha onangiz yoshidagi ayol yo'liqtirsin, u to'ldirilib bo'lmaydigan narsa. Mani fikrim shu. Vaqtida shunday bizni menga shunaqa vazifalar qo'yganlar, mendan keyin 3 ta singillarim, ukalarim bor. Pishirasan, qo'yasan. O'sha paytda yig'lagan ekanman, siqtagan ekanman, nega menga onam bunaqa qilyaptilar? Onam meni o'sha paytdanda, masalan, maktabga bormagan paytimda meni hayotga tayyorlagan ekanlar. Hozir o'zim mehnatga o'rgatgan. Mehnatga o'rgatganlar. To'g'risi, men bir xilda bunday yo'q bu yoqda eshitib qolib, tuxum qovurish ham bilmayman degan erkaklarni ko'rsam, yelkamni siqib qolaman. Qanaqa qilib deyman-da? Oying o'rgatmaganmi deysizmi? Yo'q. Endi Shoiraxon, o'rgat, endi u odamni qanaqadir, endi oilaviy muhitda, oilaviy sharoitida katta bo'lishiga, o'sha oilaviy muhitga bog'liq.
مثال عادی مثال من قصد یا برند سنف من یکی سنف من ترناغم آلشم کری چپ قولم آلدم آنم آلدلرگی اسلامی من قچ کتر باردم باردر آنه آب قویم سن او ترسن آلسن دلی یقلب اکی ساعت چپ قولم من اون قولم ترناغم آگیم من وشنده بلیمی من یاشلی میکنم باشقه میکنم آنم منگه نگه بیه میخرلم اتسم یا آنم borlikka yo'qlikka o'rgatgan ekanlar. Har tirnoq bo'lganda onamlarni eslayman. Onam agar mashin o'rgatmaganlarida hozir kimdirga o'tirib tirnoq olib qo'yib o'tirgan bo'lardi. Yoki xuni olardingiz. Yoki xuni olardim. Bu mening onam ko'rsatuvidanmiz. Onangiz ta'riflab bering bizga. Onamni tasvirlab bersam, misol ta'riflasam, har kuni ish ketayotganini kuzatib, kelsam kutib olib, ana qilarlar. Yaxshi ko'raman onamni. Endi dunyodagi birinchi o'rinda mana shu onam. Qo'ng'iroq qilib, ularga yaxshi ko'rishingizni ayta olasizmi? Albatta, ayta olaman. Hoz telefon qilaymi? Ha? Alo. Nima qilib, oyijon, assalomu alaykum. Alaykum. Yaxshimisiz, oyo? Men sizni juda yaxshi ko'raman, juda sevaman. Siz meni yaxshi ko'rasizmi? Alo. O'ylab ko'rish kerak. Nimaga o'ylab ko'rish kerak? Mendagi bola, mendagi bolani sevmasdan iloji yo'q-ku. Sen ko'p qizni sevadi. Ya endi qizlar mayli, sizchi? O'ylab ko'raman. Xo'p. Bo'pti, oyi, yaxshi o'tiring. Mana ahvol. Nimaga bu sabab? Prosta endi nimaga hammaga endi oshkor qilinmaydi-da, bu sevgi uchun. Bu sevgi ichida bo'ladi insonni, ishonchim. Lekin men onamni hech nimaga almashmasam kerak deb o'ylayman. Endi sovg'a haqida gaplashsak, Dilshod aka. Sovg'amiz endi o'sha kuni ozgina uyda ihsonimiz bor. Men o'g'limga toy keladi. O'sha toy vaqtida o'zim bu mening onam qo'shig'ini aytib, onamlarni o'sha tepaga qo'yib, onamlarni suratlari chizilgan gilam tayyorlaganmiz. O'sha onamlar o'zlari borib ochib, shu gilamni o'zlari ko'rishligini, ana o'sha yerda men onam poylarini o'pishi mo'ljallab qo'yganmiz. Xudo xolasa albatta buni tomoshabinlar bilan birga tomosha qilamiz. Avvalambor lekin onangizni yo'qlab kelishimiz ham kerak. Xudo xolasa hozir uni tomoshabinlar bilan shuni tomosha qilsak. Hammaga onangiz kimligini, qanday ayolligini ko'rsatsak. Assalomu alaykum. Do'konning egasi kim? Sizmisiz? Sizni yo'qlab keldim. Rahmat. Tushdinsan, tinmagan. Onam ko'rsatuvga murojaat qilganlar. Ko'p rahmat. Yaxshimisiz? Kimdingiz o'zani? Yo'q. Yo'q. Yo'q, men bilmadim. Rahmat, rahmat. Xursandman. Ilga borsizgin, uyda o'tiradigan onamas ekansiz. Rahmat. Hozirgina hayajonlanib qoldim. Rahmat, rahmat. Mening onam, bu mening onam. Saxovat opa, ko'rsatuvimizni qanaqa kayfiyatda ko'rasiz? O'zi har bitta sonni kuzatib borasizmi? Jonim bilan ko'raman. Yoqadi. Haqiqiy hayotiy tabiiy ko'rsatiladigan narsada endi har bir ona uchun bu kutilmagan syurpriz ham bo'ladi. Uni har bir ona masalan bitta man emas, butun respublika ko'rsa kerak. Hamma joni bilan ko'rsa kerak. Yuragidagi armonlarini o'rtoqlashganini o'zi bu katta baxt bo'lsa kerak. Buni yaxshi ko'rmagan onalar bo'lmasa kerak. Siz kutganmidingiz farzandlaringiz murojaat qilishini? Yo'q. Lekin farzandingiz ayniqsa Dilshodga juda ham tashkilotchi. Bar bilardim nimalar qilishini o'zi o'rganib qolganman. Qanaqadir kutilmagan bir narsalar qiladi, syurprizlar qiladi-yu. Lekin buni men kutmagandim. Sizlar kelganingizda men o'zimni yo'qotib qo'ydim. Men o'yladim sizlar adashib kirib qoldinglarmi deb, o'shaning uchun g'alati bo'lib qoldim. Farzandlarni oldida onalar o'zini qo'rqmas, kuchli qilib ko'rsatish shartmi? Bolalar tarbiyasi kerak. Albatta shart. Nimaga? Chunki o'shanga qarab sizni bolangiz sizdan o'rganadi. Masalan, hamma narsaga onalar tayyor turish kerak. Yaxshi kunga ham, yomon kunga ham endi. Men siz o'g'lingiz sizga ta'rif bergani ham juda ham kuchli ayollar deb ta'kidladilar qayta-qayta.
lekin yana bitta narsani misol qilib aytishim mumkin. Masalan, men o'sha xolam borlar, juda ham ko'p ko'rsatuvlarda shu xolamni tiliga olaman, chunki men shu ko'rsatuv yaralishda ham shu o'zim onam, xolalarim, o'zim jigarlarim ham sababchi bo'lgan. Ulardan bir ruhlanib, bir ona haqida ko'rsatuv tayyorlayman deb o'zimga niyat qilganman. Shu xolam bitta yolg'iz o'g'illari bor. Shunaqa shumtaki, shunaqa shoq. Endi etib ham bo'lmaydi, yetib ham bo'lmaydi. Shu bola hozir endi hammamiz aytganingizdek, shu bolani ko'rib, o'g'lim ilohim senga o'xshagan bo'lsin deb niyat qilamiz. Hozir o'zgargan. Juda ham qattiq o'zgargan. Onasiga muhabbati kuchli. Shunda xolamlarga aytsam, qanaqa qilib o'g'il bolani bunaqa qilib o'zingizni yo'lingizda shu yoshda ham, masalan 40 ga yaqinlashib qolyapti, akamlar shunaqa yoshda ham yo'lingizga solib desam, men o'zimni har doim farzandim oldida ojiz qilib ko'rsataman. Onani xafa qilib qo'yishdan qo'rqish kerak. Shunaqa qilib yo'lga solaman dedilar. Lekin sizda aksincha ekan. Siz aksincha o'zingizni kuchli qilib ko'rsatishni yaxshi ko'rayotgansiz. Har qalay o'g'illaringiz sizni shu tomonlama bilishar ekan. Bo'lishi mumkin. Masalan, qiynalmaysizmi bu xarakteringiz bilan? Qiynalaman. Qiynalaman, bir xilda mana ojiza qilib ko'rsatilgan paytlaringiz ham bo'ladi. Lekin bu erkalangiz keladi-ku, ayniqsa o'g'il farzandlarga. Erkalangiz keladi, lekin erkalashadi ham, lekin ko'proq bular o'zini yo'lida qattiqroq borish uchun baribir ham ojiz o'sha salbiy tomoningiz ham kerak, ijobiy tomoningiz ham kerak. Qaysi bir tomonda ikkalasini ham bar teng olib borishingiz kerak deb o'ylayman. Siz teng olib boryapsizmi? Shunaqa bo'lsa kerak endi. Va yana bitta gap, farzandlarning birinchi ustozi onasi bo'lar ekan. Va aytishadiki, farzandlar ota-onani aytgan emas, qilganini qilar ekan. Ko'zingizga qara, u seni aksing deyiladi. Siz hech oynaga qarab uyalganmisiz qaysidir qilgan ishlaringizdan? Uyalaman, ko'pincha uyalib qolaman. Nega deng? Nega? Chunki shu bir narsani ichimda qolib kelmaydi, shartta gapirib qo'yaman-da. Keyin ular aytadi, "Oy, opa, nimaga shunaqa qildingiz? Shuni keyin sekin gapirsangiz bo'lardi-ku" deb. Yo'q, nima ichimga kelgan narsani men shartta gapirmasam bo'lmaydi u narsada endi. Mayli xafa bo'lsin, keyin tushunib olishadi deyman. O'sha tomonlarim bor, lekin shartta kelgan. Farzandlaringizda ham bormi bu jihatlar? Bor. O'zingiz qiynalmaysizmi qaytayotganda? Endi ular lekin manchalik o'tkazib yubormaydi. Manchalik o'tkazib yubormaydi. Onamlar meni ko'z oldimda juda ko'p xafa qilgan insonlar bo'lgan. Endi bizda qanaqadir yoshligi, kibrligimi, yo mammalikmi, onamga o'sha odamga qo'pol qilib aytganda gaplashmay onani, so'rashmaydi, yo'q qo'y bolam. Arazgina qilmagin. Mayli, bular bilishmasa xudo bilsin. Ona sizga shunaqala qilishdi. Yo'q, unaqa qilmagin. Mayli, bor, yaxshi gapir, salomingni ber. Lekin arazgina qilib yuzing ters o'girib ketmagin. Shu nimalarni juda yaxshi ko'raman. Endi o'sha onamni xafa qilgan odamlarga ham aytmoqchi bo'lgan gapim, o'sha odamlar onasini oldida turganda meni o'rnimga o'zlarini qo'yib ko'rsin. Onani ko'z oldingda xafa qilgan insonga qo'lingda hech qanaqa yordam bera olmasligingni va shetdasa mana shu yerda san kuchsiz holdaligingni, onani himoya qilishga zaifligini sezib ko'rsa, har bitta onani dilini ochish qanaqa og'irligini menimcha sezishadi. Mayli, bu gaplarim kimidir egasini topar, kimgadir yetib borar, lekin onam bu mening onam. Ayniqsa qariganingizda bolalaringiz tinch, totuv, o'zi bilan o'zi bo'lishi bu ota-ona uchun juda katta baxt. Yoshligingizda o'tib ketaveradi hamma narsa, lekin qariganingizda avvalo shular tinch bo'lsa, siz uyingizda tinch o'tirasiz, Xudoga shukr deb o'tirasiz. Farzandlaringiz hammasi tinib tinchib ketganmi? Deyolmayman. Deyolmayman, chunki katta qizim oilasi bo'lmadi. Uni rosa afsuslanaman. Bir er xotin bo'lib ko'chib edi, ikkalasi yura olmadi. Men biz masalan er xotin yaxshi, bir-birimizni yaxshi ko'rib, shunday zamonaviy bir armonim qolmagan xo'jayinim bilan-da endi masalan anaqa qilib bir-birimizni shunaqa yaxshi ko'rib yashadik endi. Yaxshi ishlarda ishladik, yaxshi yashadik. Lekin shu katta qizimda armonlarim ko'p. Er-xotin bo'lib ko'chadim deya yetaklashib yurishmadi. Nimaga? Shu vaqtli ajrashib ketishdi endi ular. Lekin Allohimdan shuni so'raymanki, hech bandani bolalari turmushi buzilmasin. Endi xo'jayindan ko'rmaganlarini bu taqdirmikan? Shu farzandlardan ko'rishini, o'shalar kela farzandiga baxtlilarni baxtidan berishini Xudoyimdan so'rayman.
Mana kichkina o'g'limni ham turmushi bo'lmayapti hozir. Lekin u kelinimni ham hech qachon yomon demayman. U mana masalan buni kelin olgan qaynonalar bilishadi. Kelin sizni yuragingizni tub-tubidan ichidan joyladi. O'g'lingizdan kutmagan narsalaringizni kelindan kutasiz-da. Yaxshi ko'raman. Nimaga kurashmadingiz unda siz? Shunaqa kurashdim lekin. Ayollar qachon ko'proq hayotni tushunadi? Ular eshigidan kelin kirib kelsa, ana lekin kelinning qanaqa shirinligini biladi. Kelin etopano yuragingizni ich-ichidan joy oladigan inson. Yana u shirin kelin siz xohlaganchalik sizni ko'nglingizda topolmasa, undan yomon bo'lmasa kerak. Baribir qaynonalar kechirib yuboradi. Ana yuragingizda yomon tomoni qolmaydi-da, baribir. Plus minus qilas, lekin baribir plusni yengib chiqadi baribir. Ichimdagilarni faqat boshdan o'tganlar biladi. Hech kim xohlamay majarlik kechishni. Faqat o'rtada mehr-oqibat yo'qolmasligini xohlayman. Nima qilish kerak o'sha yo'qolmaslik uchun? Siz o'tda artist bo'lishingiz kerak. Ana. Artist bo'lishingiz kerak. Birini aybini biriga aytishingiz kerak emas, birini biriga yaxshilashingiz kerak-da endi. San uchun ona quvvatda shunaqangi, san uchun kuyib pishib quvvatda akang yo sening yo opang yo ukang deyishingiz kerak-da. Masalan, jigaringizni hech qachon siz daryoqa tusirib qo'ya olmaysiz. Jigarchilik yomon narsa. Ota-onadan ham avvalo jigar yo'qotish juda ham og'ir bo'lar ekan. Siz ham farzandlaringiz bir-biriga munosabatda shunaqa siz xohlagandekmi? O'g'illaringiz, qizlaringiz. Bitta qizi turmushi bo'lmagan, o'zi bir-biriga anaqa haqiqiy mehribon. Deya olaman uni. 100% ayta olaman. Mayli, mendan keyin ham shunaqa bo'lsin. Ayniqsa akalari, ukalari ikkita qizimga. Yana bitta narsa esimga tushdi hozir, 5 yil to'y qilyapmiz. Dilshod so'zga chiqdi-da. Bir rivoyat bor ekan dedi. Bu rivoyatda dedi, bitta aka singil bo'lgan ekan, lekin aka singilini umuman esdan chiqarib yuborgan ekan. Juda chiroyli rivoyat. Bir kuni shu yo'ldan o'tib ketvassa, katta yo'lda ketvassa, singlisini uyini ko'rib qopti o'rtoqlari bilan mashinada ketyotib. Shundoq qarab, mana mana shu ko'chada, bu anitta uyida mana singlim turadi degan ekan. Vaqt kelib o'tgandan keyin butun tana yonib kul bo'yotgani shu yuz tomon, o'ng tomon yuzi bilan o'ng tomon qo'li kuymayotganimish, yonmayotganimish. Men uni o'xshatib aytib bera olmayman endi, eslaganim. Lekin so'rashibdi, nimaga bu o'ng yuzi bilan o'ng qo'li yonmayapti desa, chunki bu singlisini o'sha paytda eslaganim uchun Allohim buni yondirmayapti. Shunchalik Xudoim sevimli bandalardan bo'lgan, jigarlardan, ayniqsa singillaridan, ojizalardan xabar olgan aka-ukalardan. O'shaning uchun men ham qolayman, mendan keyin endi akada endi, ukada endi masalan. Bu endi bu bularni xotinlarga ko'p narsa bog'liq bu narsa, chunki ovsinlarni aka-ukalarni birlashtirib turadigan, opa singillarni aka-singillarni birlashtirib turadigan ayollar, kelinlar. Kelinlar. Kelinlar yaxshi bo'lsa, baribir men o'ylamanki, o'rtadagi nima oqibat ko'tarilmaydi. Aziz ko'rsatuvimiz muxlislari, navbatdagi tavba tazarrus sahifasi orqali hech kimning yarasiga tuz sepgani emas, aksincha, ishtirokchilarning taqdiri kimgadir o'rnak bo'lishini juda istadik. Hayot yo'llarida adashayotgan, chorohada turgan odamdek ikkilanayotgan yoshlarni va ularning ota-onalarini ogohlikka chaqirish maqsadida tayyorladik. Islom qanaqa qilib yaxshi kelib qolgansiz? Jinoyat qilib. Qanaqa jinoyat? O'g'irlik. Kompyuterda ichidagi o'yinlarga qiziqib olmoqchi bo'lgan. Ha, kompyuter o'g'irlagan. Shu uyga borib o'ynamoqchi bo'ldim. O'g'irlamoqchi bo'lib kirganimizda qo'lga tushgan. Necha yosh bo'lgansiz o'shanda? 14 yosh. O'rtog'ingiz? U ham 14 yosh. Ikkilingiz birinchi marta bu ishni qilganmisizlar? Qanaqa xayolingizga kelib qolgan? Uni ko'rdikda men aytdim, "Ishona olaylik, uyga borib o'ynaymiz" dedim. 15 yosh. Ikkinchi sudlanish, to'g'rimi bu? Ha. Nimaga birinchisini o'zidan tavba qilmadingizmi? Bunday bo'ladi deb o'ylamadim. Albatta shu joyga kelib, shu joylarni ko'rib, keyin tavba qilish kerak. Xo'p, Islom menga onangizni tasvirlab bering. Qanaqa ayollar? Kimga o'xshaydilar? O'rtacha yaxshi. O'rtacha yaxshi. Qanaqa xarakterlarini gapirib bering, sizga yoqadigan xarakterlari qanaqa? Nima qilishlarini sog'indingiz? Qat-qat eng odam onasini qadriga yetadigan joylar shu bo'lsa kerak. Ertalab oxiri turg'izarmidilar, uxlaversin Islomjon deyirmidilar? Yo'q.
وحالا ترگزار دلم مکتب که بارده شوشترین چوی جردم شو مکتب که هرکنی بارغن درسان دقیقن اوینب قیدیب که مگنده بایدارده نمالان ساغم واس خوب من شد دو طرف نمالان اویلدیز نمالان ساغم واس کملان ساغم واس کچه یا چخشده اونم ده هم مرارم خب آزادلیگه چخدیز مکتب بیتردیز بویرده آدم اویلش که انچه وقت بولده دی قنه قده یجل قواز خونه رو گرم ماشه پولیز دنم خونه رو کلرده مده پولیز جا ماشین استاسی که شاگرد چو ماشه عدیز لنم ایش قلرده رسیه ده اشلرده حاضرم ما؟ یا خز با مقال ها آلمدن اوت کلرده آیز لنم ایش قلرده دیخ خانچه رو قلرده آدم رو لنم بله بیاقا تیز تیز کیب ترالم آیز ل برای دی برمت ده؟ اوز رخصت بیرلگنیم برای دی برمت ده؟ ها اون ایزدن کیچرم سورا گمه سست قیانش لریز چون؟ ها کیچر گمه کلی؟ اسلام مثلا سز اون ایز آزادلیکی چخشیز ده سزدن قرقب کتوت گمه کلی؟ ساغنب کتوت گمه کلی؟ اچنب کتوت گمه کلی؟ قنقه تویغوب نه سز کتوت دلی خواز آیز لنه مده پولیس؟ ساغنب پوزه گره ساغنب؟ آزادلیکی چقیب شو خطانه یعنی تکرار لشیزده قرقر میکلی؟ قرقدلر باشقه بو جنایت خمیمن گردم چندم باشقه خمیمن پشایمم من خنشم من بده اوچ مخل اوقاتتن شو آنمده شیرین چاییم یخشه السلام علیکم آنا جان منی کچرین من شو جنایت تقلدم باشقه بو جنایت تقید کنیمن التماس منی کچرین آنا جان یوشلنر اکی گزم اتر کنم کندوزم کوریبسیز مو آنا جان یعنی زخرا گلدوزم من خمونو کوریب من سیز خمونو کوریبسیز گلدوز لیتون کچه ده نی خیاللر سوریبسیز خیال سورمان خرطون ساغنه من ترمکن 15 یاش که طولب من نمه قلدم سیز چون ملت ملت یانار گلدوزلر منگه پروه قلمهیده آئیلسی یانده منی خالم بلسهیده گزمده یاش کیچلر تقلده نفسم آنه خوینده ده گلدوز کلر اونگه حواسم آنه جانم آنه جان بغر دلم پر قویم وزینگیز یمی منی چون آلیب کپسیز بر قاب یک سرلشه من یلدز چه ساغن چم دیت کزین از بولسه ده دردم نه یرگیم نه کت کزین بیت ده شیرده بودم خیاتی زیگه بر بیردیز بر کنی زیگه بر بیردیز شد نادی مثلا منده شنقه خاراکتر بارم جهت بارم بلمیم آنم بلن همه نقابلرنی یچیب گپلشم جخلم چی خود کنم کورساتشم کری خورسان بولگنم یم کورساتشم کری همه نسا کورساتشم کری لیکن بو خر دایمان ایجابی نتیجه برمیده اید کنید دی آنم ارتس را با گن دیلی بلامیم قنق آنم بلنم این ارتس دی توتی اوزیز یعنی کی بلن سمیمی گپلشش یکی سمیمی ایچیز دیگه گپلش ممکن یغلا بالش ممکن، کلش ممکن دیم. سه فرزند لرز چیست؟ ما قنق گپ لش سیاقت. من گم. من گه بارن. ایچی دیگه بارن گپ لش نقلی من دیده. سه یاق مسی چه وش باره؟ باره یاق مسی. تمام. من گه بتوانم دیگه گپ رم دیم. من آن زن اورت داشی من. دلش وقت ماچق بیگزد یا پر آوا. اونن های یا یو دیگه گپ ایشت است اوندن کچکی نوالم دن فرزند لازم سیزن خفه ببتر شدم از اونم فرزند نه آنه دن خفه بولش که خبا منو مده پولیس عرز لشکه عرز لی خفه بول شد خوب خفه بول شد کتب قال شد عرز لب کتب قال شد ده که این اوز یا اوزم تیلیفون ها تیب کتب من گپ لارم دیم من یعنی بز کتابی دیم ده ها تیب کتب من من گپ رمسم کم گپ راد سنگه تیگی مسن من بار من گپ رمان سن تو رو چونگه مشنه که اوز درش نشته با مگن دیکی لشدی یعنی اونا قد خطر برای چه خدم اوز باسر کسی ده؟ یا کپرا اول باشده ایده برخل جای آنا اوت کت اوزم اوت قز بارگم باسم من ایت کهن ایت من تیب کت من مایل من بار من گپرم من نه کهن تا پا ببسم من دی من شده ینده
Shu deysizlar, eng shirin gapingizlar. Ha. Men 2 yoki 3 yosh bo'lgan ekanman. Singlim mendan keyingi singlim endi yurib tili chiqib atgan payti ekan. O'shanda biz uyimiz yo'qligidan buvimlarning uylarida turgan ekanmiz. Singlim chiqib qandaydir vaziyatni tushuntirgan ekan. Onamlar yugurib kirib o'sha nimadir ichib qo'yganimni singlimi gap so'zdan tushunib kirsalar, men qaysidir dorini miqdoridan ko'p ichib yorganman. Butun bir tabletkani ichib yorib, men qandaydir chala behush holda yotganman. Tez yordam kelib, masalan bizni To'ytepa bilan shahar o'rtasi o'sha paytda agar salkam 1 soatlik yo'l edi. Hozir misol yo'llar yaxshi bo'lib 20 minutlik yo'lga aylangan bo'lsa, o'sha paytda 1 soatlik yo'lda mani shahardagi qaysir bolalar shifoxonasiga olib kelib, davolab o'zimga keltirishgan ekan. O'sha paytda onamlar bilasizmi, uy kiyimida kelganlar, 1 so'm pulsiz, ertalab o'zim kelgandan keyin shifoxonada bolalarga kash olib kirishgan ekan. Onam shu darajada osh qolgan ekanlarki, o'sha paytda meni nimani ko'rib yetali o'shanda tushib sanga qarab turib shu kashasidan bir qoshiq qoldirsa qaniydi deb o'tirgan ekanlarda. Osh nahori yetib kelgan ekanlar. Bu arzimagan bir kunlari. Arzilmagan bir kunlari. Bu shu darajaga yetkazganlaridan bir kunlari. Onangizni bilasizmi? O'zlar uzoqda bo'lsalar ham borliklarini o'zi dalda bo'lib turar ekan. Onam borlar ko'dirkansiz. Lekin Xudoyimdan bitta o'tinchim. Onam siz otgan tongni ko'rsatmasin deyman. Ertalab ko'zimni ochganimda onam ko'zimni ochishni xohlayman. Shoira, bilasizmi, men bu ko'rsatuv yana bitta nimasi, onamlar ko'pincha tushlik vaqtida keladilar. Sizlarni ham ayni ko'rsatuvlar mana shu tushlik vaqtiga yaqin takroriy qo'yilganida bir emas, ikki emas, 3-4 marta sezdim, shunday uyga kirganimda onamni ko'zlarida qanaqadir shu ko'rsatuv bo'lsamikin men haqimda ham degan narsa bari onangizni ko'zida o'qiysiz-da, kirib ketadi-da. Hali ko'rsatuvingiz bo'yapti, kirib ketadi, nima qilinglar? Endi men o'zimni dilimga tugib qo'yganman, indamayman, o'tib ketaman, xudo xolisa chiqasi ona deb o'zimga aytaman, qo'yaman. Mana shu kunlar ham nasib qildi. Lekin ilk maktub yozgan, ilk meni qidirib topgan odam siz bo'lgansiz o'sha paytda, lekin hech ham imkoniyat bo'lmagan, o'zingiz ham bilasiz sabablarini, oilaviy sharoitini. Oilaviy sharoitingiz bilan endi sizniki ham xursandchilikka bo'lib sharoitingiz, hammasi yaxshi bo'lsin, xudo ziyoda qilsin. O'zingiz emas, butun O'zbekiston onalarini shunchalik ko'kka ko'tarib, ularni hurmatingiz o'zida quvvatsiz, shu mehnatlaringiz farzandlaringizdan qaytsin. Insonlar qarishdan qo'rqar ekanda, siz qanaqa qarish xohlayapsiz? Men oyimlarga o'xshab qarish xohlayman. Oyimlar xudo rahmatida go'zal ayol edilar-da. Keyin o'tirib olardi, chiroyli bo'lib, yumshoqqina, hech kimni dilini og'ritmaydilar, mahalladagilar haligador eslashadi, beozor bo'lish xohlayman. Tilim o'lgur azgina kalta bo'lishini xohlayman. Onajon borlig'imsiz, hayotim mazmunisiz. Yaxshi ko'raman sizni ona, juda yaxshi ko'raman. Gohida bilib-bilmay ancha dilingizni og'ritganman. Bilaman, har safar men kechirmasam ham siz kechirgansiz. Onam yo'q bo'lgan kunlari menimcha biz ham ruhan o'lgan odam bo'lsak kerak. Hammasi uchun uzr so'rayman. Boringizga shukr. Bor gap shu. Balki hikoyamiz kim uchundir tanish, kimlardir uchun esa notanishdir. Yana kimlargadir erish ham ko'rinayotgandir. Lekin yana bir haqiqat. Jigaringiz sovuq ish qilib, ko'nglingizni og'ritib qo'ysa, siz ketma-ket ikkita yaxshi ishni qilib, ko'nglini oling. Toki u siz bilan begonaning farqini bilsin. Ha deganda insof beravermasa, muruvvatingizni ayamang, chunki u onajoningizning bir bo'lagidir. Xayr, salomat bo'ling.